Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Muhammad Rizo. Так, bugun sizlar bilan Manberi serveriga kiramiz. Buning uchun bizga 1.8 versiya kerak. Hammaga salom do'stlar. Так, add serverni bosamiz va server adresi degan joyga mc.manberry bilmasangiz manberry.org Add serverga kirib bosamiz va kiramiz. Mc mine berry kiramiz mana. Org deb yozamiz. Login chiqadi va tayyor login chiqamiz, password. Agar password bo'lmasa ham yozamiz shunaqa chiziqcha. Keyin login bo'lsa login yozamiz va joy tashlab login chiqsa birinchi buni chiziqcha yonga. Muhimi nomingiz mana bu kichkina harf bilan yoziladi. Login nominglarni yozasizlar. Lekin nominglar birinchida kichkina harf bilan yozilishi kerak. Katta harf bilan yozilishi kerak emas. Keyin kiradim. Hozir qandaydir xatolik yuz berdi menda. Tak. Hozir yana bir marta urinib ko'raylik. No emas. Tak. Login. Tak. Nova. Pastgacha oo. Men nomim. O'zinglar sizlar nominglar bo'ladi. Keyin mana kirgizadi. Mana. Tak. Birinchi bor, Bedwars bor, Google Battle, Survival, Anarxiya, Observal, Murder Mystery, Skywars va Kit PvP.